Boshqa o'quvchilar o'tirib nazoratchi yozyapti, bu bola gapni tushuntirolmadim. Nazoratchi yozmayman man dedi. Qo'li gipsda edi u bolani. Yozsa bo'ladigan qo'li, bu yog'ida anaqa, lekin o'sha gipsli qo'li bilan bolalarga xalaqit berib, orqasidan mushlab, masna qilib o'tirdi-da u. Sanga dedim, ota-onang shuncha bergan tarbiyasidan hay sanga dedim. Shunaqa desam, menga pashol deb anu haqoratli gap gapirdi-da u bola. O'g'il bolalari so'kishidan qilib so'kdi. Tushuntirishlarni olib bordim. Agarda kim nohaq bo'lgan bo'lsa, bir-biridan kechirim so'rab, bunaqa narsa boshqa takrorlanmaydi, xudo xolasa.